Savol. Qur'onda Allohning nomi zikr etilmasdan so'yilgan har qanday jonlarning go'shti harom deyilgan. Boshqa oyatda esa ahli kitoblarning taomi sizlar uchun halol, sizlarniki ular uchun halol deydi. Axir nasorolar Iso alayhissalom nomi bilan, yahudiylar Uzayr nomi bilan so'yishadi-ku. Demak, yahudiylar Uzayrni ismini aytib, nasorolar İsa alayhissalomni ismlarini aytib so'yishini ko'rgan ekanmi shu savolni bergan odam? Ha? O'zicha aytyapti. O'zicha aytyapti. Nasoro va yahudiylarni so'yishlari o'zlarining dinlari ko'rsatmasi ila bo'lsa halol. Qur'onning hukmi bu. Qur'onning hukmini inkor qilishga hech kimning haqqi yo'q. Qur'onning o'zida turgan va ta'amul ladina utul kitaba halul lakum deb tursa-yu, buni payg'ambarimiz sharh qilib bersalar, ulamolar sharh qilib bersalar, axir bu falonchi-yu deyishga hech kimning haqqi yo'q axir. Mutlaqo mumkin emas. Qur'onda sobit bo'lib turgan, butun islom ummati ijmo qilib turgan narsani muhokama qilib unga raddiya berish ma'nosi mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Demak, nasorolar o'zini dini ko'rsatmasiga muvofiq so'ysa, yahudiylar o'zlarini dini ko'rsatmasiga muvofiq so'ysa, tamom. Qur'on halol degan halol bo'ladi. Boshqa mulohaza, oraga kiritadigan savol, unaqa bunaqa narsa o'tmaydi.